Oldi sotdi bo'ldi. Barakasini bersin olganga, sotganga. Bola bir xilda qilib terib qo'y. Bular narxi nechi pul ekan? Bular 400 ming so'mdan. 400 ming so'mdan ekan juplari. Andijon soy qush bozoridamiz. Narx navolar bilan tanishib chiqamiz sizlar bilan. Bular narxi nechi pul? Bular 350 ming jup. 350 ming so'm. 600 ming so'm jup. Maskalar 600 ming so'm jupi ekan mana. Har xil svetidan bor ekan bular. Har xil svetidan. Ufakkalar ham katta. Valnisiylar nechi pul? Mana shular. Xo'p, bular jupi 250 ming, 280 ming. Jupi 250 ming, 280 ming so'mdan ekan mana. Tepsi ham bor. Tayyor. O pevchilar nechi pul? Pevchilar tayyor 1 million ekan. Ularchi mola? Ular 100 ming so'mdan ekan. Aka, telefon nomeringizni aytchi aka. 93lik 417 417 0177. 0177. Aloqaga chiqa olasizlar Mashrabjon akamizdan ekan. Aka bozorini bersin, sog' bo'ling. Mana Qush bozor biz kechroq kirib oldik, bozor ham o'zi yakuniga yetibdi. Yakshanba kuni Xudo xohlasa mana shu bitta katta obzor qilib beraman, boshidan oxirigacha inshaalloh mana shu qush ishqibozlari uchun alohida obzor qilamiz inshaalloh. Sog' bo'lasizlar.